Yakında Xitoyda nafaqat Xitoyning, balki dunyoning eng boy kishilaridan biri, milliarder Liu Xanni o'lim jazosiga hukm qilishdi. Liu Xan Xitoyda 1997-yildan buyon temir rudasini yetkazib beruvchi dunyo bo'yicha eng katta kompaniyalardan biriga asos solgan va shu kompaniyaning rahbari sanalgan. Unga Xitoy Xalq Respublikasining jinoyat kodeksi bo'yicha 13 ta ayb qo'yilib, barchasida Liu Xan aybdor deb topildi va unga o'lim jazosi tayinlandi. Ayblovlarga ko'ra, Liu Xan Xitoyda noqonuniy savdo-sotiq bilan birgalikda noqonuniy kazinolar ochgan. Bundan tashqari katta bir jinoiy to'da tashkil qilib, qurol savdosi bilan shug'ullangan. Shuningdek, Liu Xan ishi bo'yicha 36 ta kishi qonunni himoya qiluvchi organlar tomonidan qo'lga olingan va ularning barchasi hozirgi kunda qonun oldida javob bermoqda. We'll be right back.